Aeroportdan o'rmonga qochib ketgan yigitchaning qismati. Ikkinchi qism. Butunlay aqldan ozib, hujjatlarsiz va pulsiz qochib ketgan yigitcha. Voqea Bolgariyaning Varna aeroportida sodir bo'lganda 28 yoshli germaniyalik Lars Mittag do'stlari bilan ta'tildan qaytayotgandi. Ular samolyotga o'tirish kerak edi, ammo Lars Mittag to'satdan vahimaga tushib, aeroportdan o'rmonga qarab qochib ketadi. U g'oyib bo'lishdan oldin bir necha soat oldin tunda o'z onasiga qo'ng'iroq qilib, dahshatli narsalarni pichirlaydi. Onajon, meni 4 ta erkak kishi ta'qib qilyapti. Ular meni o'ldirishmoqchi. Pullarimni va pasportimni yashirib qo'ying deb go'shakni qo'yib qo'yadi. Mehmonxona kuzatuv kamerasi Larsni qo'rquvdan titrab, kimdandir liftga yashiringanligini yozib oladi. Lars aeroportdagi shifokorlar xonasiga kiradi. Hammasi tinch edi, ammo to'satdan eshik ochilib, aeroport ishchisi kirib kelganda Lars to'satdan qo'rqib ketadi va men o'lishni xohlamayman deb baqirib yuboradi. To'satdan yugurib xonadan chiqib ketadi. U xonadan yugurib chiqqandan keyin barcha kiyimlarini, hujjatlarini, telefonlarini va pullarini uloqtirib o'rmonga qarab qochib ketadi. 28 yoshli Lars kimdan qochayotganida va nimadan qo'rqayotganida ish haligacha ham yopilmagan. Biz voqeani diqqat bilan kuzatib boramiz. Yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimga obuna bo'ling.